Sagdiana, razilni planirovka, hamyon bob uylardan ilk xonalik xonadonni ko'rsatamiz. Hammaga salom do'stlar. Bugungi uyimiz 4-etajda joylashgan 5-etajlik dom, yo'ldan 2-dom hisoblanadi. Sagdiana, Muljal flagman restoran yoki bizning ofis yoki stomatologiya, xullas Muljal ko'p buyurga relisga yetmas do liniya hisoblanadi. Mana domni tashqi fasad qismi. Atrofidagi archalar, daraxtlarni ko'rsatamiz, mashina qo'yish uchun joylar, bolalar plashatkasi ana shu tomonda bo'lar ekan. Mana yonimizda bu yoqda namastroyka tushgan bitta. 5 etajlik dom, hozir kirib remontlarni ko'ramiz. Arzon narxda sotilar ekan. Marhamat, videoni oxirigacha tomosha qiling va do'stlaringiz bilan ulashing. Hurmatli do'stlar, hozir men 5-etajda emas, 4-etajdaman. 5-etajga chiqadigan zonani ko'rsatib qo'ymoqchi edim. Podizlar prosta chiroylikgina, toza ozoda saqlanadigan podizlardan biri ekan. Mana bu xonadonimizning kirish eshigi. Eshiklar juda ham yaxshi eshik. Ichkariga kiramiz. Bismillahirrohmanirrohim. Xol qismi, prixoja, to'g'rimizda kladovka qilingan. Xohlaganlar buni olib tashlasa bo'ladi. Bemalol kattagina prixojga tushadi bu yerdan. Birdan shu kladovkani ko'rsatib o'taman. Polka qilingan. Devorlar kosmetik remontda uyimiz razdilni planirovka. Har doimgidek mana demak chap tomonimizda bu tomonda zal bo'ladi, o'ng tomonimizda esa spalniya joylashgan bo'ladi tomonda. Spalniyaning lampochkasi kuygan, biroz qorong'i bo'lishi mumkin. Noqulayliklar uchun uzr so'raymiz. Zaldan boshlab tomosha qilamiz. Xo'sh, uyimiz kosmetik remont vadayim bo'lsa, eskirgan olgan odam asbijat qilib oladi. Katta xarajatlar bo'lgan, ya'ni deraza romlar alishgan, akvadan qo'yilgan, bir qavatli bo'lsa ham akva qilingan mana. Deraza romamizga xarajat qilmaysiz. Faqat devorlarga bitta xarajat qilish kerak. Patolog ham top-toza turibdi mana. Patologga ham xarajat qilinmaydi. Bu zal do'stlar, endi yotoqxonani ko'ramiz, spalniyani. Eshiklar alishtirish kerak, eshiklar alishmagan. Bu tomonda yotoqxona. Spichka yordam so'raymiz hozir. Yordamchilardan agar ko'rinayotgan bo'lsa. Bu uyimiz ham kosmetika, vadayim bo'lsa, salatni berang deb ataymiz. Baribir bitta asbijit qilasiz. Uyda gilamlar tashlangan, ikki tomonlama balkon bo'ladi. Uyimiz skvoznak planirovka, mana bu birinchi balkoni. Bu yerda balkonimiz juda ham xafa, devorlar mana mana holatda turibdi. Remont qilib olish kerak. Mana shunday. Bu yerda ham deraza alishgan, akva qo'yilgan balkon derazasi. Bu domda oldi tomoni bo'ladi mana. Hozir kuxnya, sanuzullar, shularni ko'ramiz. Sagdianada planirovkada mana shu sanuzullar razdilni bo'ladi. Bu hojatxona hisoblanadi. Bu yerda bilmadim nima bor. Suv uchun yonqis qilingan. Bu tomonda esa vanna ekan. Remont qilinsa chiroylikgina ichi bo'lar ekan. Endi oshxonani ko'ramiz. Oshxonada ariston o'rnatilgan suv uchun. Hozirgi kunda hech kim yashamaydi uyda do'stlar. Hamma narsa o'chirilgan. Xo'p. Bu yerda moyka, kuxonda garnitur qilinmagan, tixil bo'lasiz, gaz plita balkonga ko'chgan. Marhamat. Mana shu ko'rinishi. Bu yerda ovqatlanish joyi qilinadi. Qaytarib o'taman do'stlar, uyimiz Sagdiana hududida joylashgan, yo'ldan 2-dom, ayni bizning ofisimizning orqasidagi domlardan biri. 2 xona 52 metr kvadrat, 5 etajlik domning 4-etajida joylashgan, o'rtada uglovoy emas. Narxi 24900 dollardan savdo qilinadi. Kadastr hujjatlar hammasi tayyor notariusga. Kimga qiziq bo'lsa, ekrandagi nomerlarga murojaat qilamiz. Fikr va takliflar har doimgidek kommentariyada. Videoni qo'llab-quvvatlab boramiz. Hammaga katta rahmat. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' va salomat bo'ling.